Bo'lib to'lash, ya'ni ipoteka orqali ham xarid qilsangiz bo'ladigan biznesingiz uchun joy qidirib yuribsizmi? Unda mana bu e'lonimiz aynan siz uchun. Shundoqqina центр da joylashgan, yo'l yuzida joylashgan ushbu 4,5 sotikli hovli zudlik bilan sotiladi. Yonidagi qo'shni xonadon ham roppa-rosa 4,5 sotik bo'lib, umumiy hisobda ikkita qo'shni uyini sotishmoqda. 9 sotikli joy qidirib yurgan bo'lsangiz, biznesingiz uchun ayni muddao. Ushbu ko'chada qatorasiga biznes imoratlar qurilgan bo'lib, sizning ham biznesingiz uchun ayni mos joy. Mashina kirish chiqishiga qulay, автомойка ochishingiz uchun qulay variant. Yoki bo'lmasam klinika, apteka, ishlab chiqarish seximi, kattaroq do'konmi yoki kichikroq mehmonxona, hostel qurilishlariga ham mos variant. Lokatsiya juda ham zo'r joyda joylashgan. Остановка shundoqqina yonida, yana bitta остановка esa 10 metr. Uy atrofida magazinlar, aptekalar, olma marketlar joylashgan. Bozor bir остановка, bog'cha bir остановка, maktab bir остановка. Gaz, свет, suv uzluksiz. Uyga российский batareyalar o'rnatilgan, отопления dan muammo yo'q. Xonadon baquvvat qilib pishgan g'ishtdan qurilgan. Imorat ost qismida kattakon podval qismi ham bor. Umumiy hisobda 6 xona bo'lib, 450 metr kvadratni tashkil etadi. Shoshiling, tezda uy egalari bilan bog'laning, narx-navosini tepasida 5 tashlab baraka qilsangiz, kelishtirib chiroyli narx qilib berishadi. Uyning to'liq manzili hamda lokatsiyalarini Telegram kanalimiz orqali olishingiz mumkin. Videoni biznes boshlayman deb pul yig'ib yurgan puli bor tanish bilishlarga jo'natib qo'ying. Har xil lokatsiyadagi yaxshi-yaxshi uylarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta bizga obuna bo'ling.